Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli bilimga chanqoq muxlislari. Bugungi videomda Chow kanali ma'ruzasiga bag'ishlangan bo'lib, ushbu video sizlarni bilimlarni takrorlashdi va biroz bo'lsa-da yangi ma'lumot olishda sizlarga yordam beradi deb o'ylayman. Ushbu videoga like bosish va podpisatsiya qilishni esdan chiqarmaymiz. Chow kanali Chow sohasidagi Chow uchburchagida joylashgan bo'lib, hozir ushbu sohani chegaralarini ko'rib chiqamiz. Chow uchburchagi Chow sohasi medial tomondan qorinni to'g'ri mushagi musculus rectus abdominis bilan chegaralangan. Chow sohasini pastki chegarasi spina iliaca anterior superiordan qo'l suyagiga tortirilgan chow boylami tashkil qiladi va chow sohasini yuqori chegarasini ikkita spina iliaca anterior superior o'rtasida tortilgan nisbiy gorizontal chiziq va biz ko'rishimiz mumkin chow sohasi hosil bo'ldi va chow sohasini ichida chow uchburchagi joylashgan. Ushbu uchburchak chegaralarini aniqlash uchun chow boylamini nisbiy 3-tagiga bo'lamiz va tashqi 3dan 1 qismidan gorizontal holatda nisbiy chiziq tortamiz va bu yerda chow uchburchagini hosil bo'lganini ko'rishimiz mumkin. Chow kanali ushbu uchburchak ichida yoki ushbu uchburchak chegarasida joylashgan bo'ladi. Chow kanali yuqoridan pastga va ichkaridan tashqariga qarab yo'nalgan bo'ladi. Ya'ni qorin bo'shlig'idan tashqariga qarab yo'nalgan yoki ushbu qog'ozni qorin old devor deb hisoblaydigan bo'lsa, chov kanali uni teshib o'tadi, yuqoridan pastga qarab yo'nalgan bo'ladi. Chov kanali qorin devorini teshib o'tgandan keyin uni ichki va tashqi teshiklari bo'ladi. Ularni anulus inguinalis profundus va anus inguinalis superficialis deb nomlanadi. Endi kelinglar tashqi teshikka qanaqa hosil bo'lishi va joylashishini ko'rib chiqsak, tashqi teshikka hosil bo'lishda qorinni tashqi qishiq mushagini aponevrozi ishtirok etadi. Uni aponevrozi qo'l suyagini sinfizi va qo'l suyagini dombog'chasiga birikayotganda ikkita oyoqcha hosil qilib birikadi. Ya'ni medial oyoqcha va lateral oyoqcha hosil qilib aponevroz qo'l suyagiga birikadi va uni orasida tirqish hosil bo'ladi. Shu bilan birga qorinni tashqi mushagini aponevrozi qarama-qarshi tomonda joylashgan tolalari o'zini boylami bilan qo'l suyagiga birikadi va bu boylam ligamentum reflexum deb nomlanadi va ushbu 3ta tuzilma, ya'ni qorin tashqi qishiq mushagini medial oyoqchasi, qorin tashqi qishiq mushagini lateral oyoqchasi, aponevrozni lateral oyoqchasi va ligamentum reflexum qorin chov kanalini tashqi teshigi, ya'ni anulus inguinalis externusni hosil qiladi. Chov kanalini ichki tirqishi, chov kanalini ichki tirqishini bilish uchun biz qorinni old devoriga ichkari tomondan, ya'ni ichki a'zolar tomonidan qaraymiz. Bu ikki tuzilma yonbosh suyaklari, bu sidik pufagi va qo'l suyagini chizig'i hisoblanadi. Qo'l sidik pufagidan kindikka tomon homila davrida uraxus tortilgan bo'ladi va homilani 9-chi oyiga kelib u obliteratsiyaga uchrab ketadi va uni o'rnida burma qoladi va bu burma plica umbilicalis mediana deb nomlanadi. Uni ikki yonida kindik arteriyasi, obliteratsiyaga uchragan kindik arteriyasini burmasi qoladi va u plica umbilicalis medialis nomlanadi va eng chetida joylashgan burmani bo'lsa arteriya va vena epigastrika inferior hosil qilib u plica umbilicalis lateralis nomlanadi. Yuqoridagi burmalarni o'rtasida qorin pardi chuqurchalarni hosil qiladi. Ya'ni plica umbilicalis mediana bilan plica umbilicalis medialis o'rtasida sidik pufagining ustida joylashgan uchun fossa supravesicalis hosil bo'ladi
plica umbilicalis medialis ve plica umbilicalis lateralis ortasında bolsa ikki çoğu çukurçası yani fossa inguinalis mediana hosil bo'ladi. Uni sxematik quyidagicha ko'rishimiz mumkin. Agar ushbu sohadan kondalin kesma qiladigan bo'lsa qorin oldi devori plica umbilicalis mediana, plica umbilicalis medialis, plica umbilicalis lateralis. Mana bu yerda fossa supravesicularis ko'rishimiz mumkin. Supravesicalis. Plica umbilicalis medialis va plica umbilicalis lateralis ortasida bo'lsa, fossa inguinalis medialis ko'rishimiz mumkin. Ushbu fossa inguinalis medialis yoki medial çoğu çukurçasının sohası çoğu kanalının taşkı teşigi sohası ekeledi ve bu koron ol devarını birinci süst joyu soplanadı ve doğru çoğu çuğralaları aynen şu sohada çıkıp geledi. Kengi çukurçamızı fossa inguinalis lateralis yoki taşkı çoğu çukurçası ve bu taşkı çoğu çukurçası sohasıdır. Anulus inguinalis profundus yoki çoğu kanalını içki tırkışı joylaşken bu tırkışı ikide çekerası bu medial tomondan plica umbilicalis lateralis ve lateral tomonu da çoğu boylamı ligamentum inguinalis joylaşken bo'ladi. Şunday qilib bize hazır çoğu kanalını taşkı ve içki tırkışlarını korup çıktı. Şimdi çoğu kanalını devorlariga to'xtalsak. Çoğu kanalının 4'te devarı mavcud bo'lib, çoğu kanalının oldingi devarını qorinni taşkı qishiq mushagini aponevrozi tashkil qiladi. Musculus obliquus externus aponevrozi. Pastki devarını çoğu boylami ligamentum inguinale hosil qiladi. Uni orqa devarını kondalang fasti fasti transversalis ve yukarı devarını musculus obliquus internus yoki qorinni ichki tashqi ichki qishiq mushagi ve musculus transversus qorinni kondalang muskuli tashkil qiladi. Cho boylami qanday hosil bo'ladi? Cho boylami qorinni tashqi qishiq mushagi pastga kelib burma hosil qiladi. Ve burma hosil qilib kondalang fasciyaga birikadi ve ushbu burma hosil qilgan qismi cho'v boylami deb ataladi. Cho'v kanalidan qanday tuzilmalar o'tadi? Cho'v kanalidan erkaklarda urug' tizimchasi funiculus spermaticus, ayollarda bo'lsa bachadonning yumaloq boylami yoki ligamentum teres uteri o'tadi. Cho'v kanalida urug' tizimchasini old qismidan nervus iloinguinalis yoki yonbosh cho'v nervi va orqa qismidan bo'lsa nervus genitofemoralis o'tgan bo'ladi. Ayollarda ham xuddi shuna, faqatgina markazida ligamentum teres uteri joylashgan. Cho'v kanalini negizida mayaklarni yorug'qa tushishi yotadi. Nima uchun bu kerak? Mayaklarda spermatogenez jarayoni normal kechishi uchun ulardagi optimal harorat qorin bo'shlig'idagi haroratdan 1-2 gradusga pastroq bo'lishi kerak. Aks holda qorin bo'shlig'ida joylashadigan bo'lsa, bu spermatogenezni buzilishi ve keyinchalik urug' qurishi hamda bekushlikka olib kelishi mumkin. Shuning uchun tabiatan moyakli qorin bo'shlig'idan tashqari chiqarilishi kerak. Va shu sababli homilani rivojlanish davrida, ya'ni 7-oy va 9-oylarning o'rtasida yürek ostida joylashgan mayaklar sekansda o'zini yo'li gubernakulum orqali qorin bo'shlig'idan tashqari chiqariladi ve bu o'sha qorinni old devorini teshib chiqish orqali amalga oshgani uchun cho'v kanali hosil bo'ladi. Ayollarda bo'lsa cho'v kanali orqali ligamentum teres uteri o'tgan bo'ladi ve bu boylam bachadondan chiqib qov suyagiga birikadi hamda bachadonni antiversio holati ya'ni oldinga egilib turish holatini ta'minlaydi. Endi ushbu mavzuga oid klinik ahamiyatga ega bo'lgan qismi cho'v kanaldan biz aytib o'tganimizdek nervus genitofemoralis o'tadi
ve büyürek taş keserliklerde bazı da ağrıqı mühek sahasıge yok ki ayarladı cinsilabili sahasıge uzatılışını koruşumuz mümkün. Bunun asasi sebebi nedir? Nervus genital femoralisi çıkışı cayı CDK yolunu şunda orkası da cahileşken bolu büyürek taş keserliği de CDK yolu da taş tıkılıp kalış neticesi de gidere nefroz haleti yani CDK neydi? Basım artış kuzatılırdı ve basım artkenden ki bunun hacmi artadı ve bunun arkası da cahileşken nervus genital femoralisi ezedi ve bunun eziş akıbetindeki ağrı mayak sahası ki irradiyatı verirdi ve bu diagnostik ahamiyat gereği. Eğer siz aldığınızda bu şikayet bile bemor keladigan bo'lsa, sizlar hayol iladi buyrak tosh kasalligini ham ushlab turishingiz kerak bo'ladi. Barchaga e'tiboringiz uchun katta rahmat. Agar savollar, talab va takliflar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyalarda qoldiramiz. Ushbu videoga like bosishingizdan chiqarmaymiz.